Bermud uchburchagidan ham sirliroq 10 hudud. Ko'pchilik Bermud uchburchagi butun dunyodagi eng sirli joy ekanligini ta'kidlaydi. U haqiqatan ham sirli mintaqa bo'lib, g'alati tabiati va hodisalarga boyligi bilan hatto sayyoradagi eng ilg'or tadqiqotchilarni ham boshi berk ko'chaga olib kirib qo'yadi. Va shunga qaramay, Bermud uchburchagi sayyoramizdagi yagona sirli hudud emas. Dunyoda nafaqat u bilan bellasha oladigan, balki sirliligi bilan ham undan oshib ketadigan ko'plab boshqa joylar mavjud. G'ayrioddiy uchburchaklardan tortib, dahshatli orollar va tog' dovonlarigacha. Sizlar bilan Ekspert Media va biz bugun bu rolikda Bermud uchburchagidan sirliroq 10 manzil haqida so'zlab beramiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'tamiz. Bu rivojlanishimizda muhim ahamiyatga ega. Birinchisi, Iblis dengizi. Iblis dengizi yoki ajdaho uchburchagi Yapon baliqchilari tomonidan Filippin dengizining shimoliy qismida joylashgan Miyakedzima oroli atrofidagi Tinch okeani suvlariga berilgan nom. Ko'rib turganingizdek, bu joy Bermud uchburchagiga o'xshaydi. Turli odamlarning guvohliklariga ko'ra, bu yerda sirli g'alati hodisalar bir necha bor sodir bo'lgan. Qadim zamonlarda ham mahalliy aholi okean tubida ajdaholar yashaydigan suv osti saroylari borligiga, chuqur dengizda esa turli xil yirtqich mavjudotlar, jinlar va bahaybat tishli baliqlar yashashiga ishonishgan. Ular bu hududda qayiq va kemalarning g'oyib bo'lishi, kuchli bo'ronlarning paydo bo'lishini aynan yuqorida tilga olingan mavjudotlar bilan bog'lashadi. Eng mashhur holatlardan biri Iblis dengizini o'rganish uchun Ummonga chiqqan hukumat tadqiqot kemasining g'oyib bo'lishi bilan bog'liq. O'shanda bortida 31 ekipaj a'zosi bo'lgan suv transporti to'satdan markaz bilan aloqani yo'qotdi va izsiz g'oyib bo'ldi. Keyingi bir necha yil ichida yana 7 ta kichik kema bu hududda ko'zdan yo'qolgancha qayta topilmadi. 1955-yilda Yaponiya Iblis dengizini kemalar uchun xavfli deb rasman tan oldi va dengizchilarga bu hududni chetlab o'tishni maslahat berdi. Ikkinchisi, Dyatlov dovoni. Sverdlovsk viloyatidagi Xalachaxl tog'i yaqinida joylashgan Dyatlov dovoni Rossiyadagi eng dahshatli va sirli joylardan biri hisoblanadi. Bu 1959-yil fevral oyining boshida sodir bo'lgan Igor Dyatlov guruhi ekspeditsiyasining sirli o'limi bilan bog'liq. O'sha yilning yanvar oyida guruh Ural tog'lari bo'ylab chang'i orqali sayohatga otlandilar va 12 fevralda manzilga yetib borishlari kerak edi. Biroq ular kelmagani va qo'shimcha ravishda aloqaga chiqmaganidan so'ng guruh yo'nalishi bo'ylab qidiruv-qutqaruv guruhlari yuborilgan. Bir necha kundan keyin qutqaruvchilar ichkaridan kesilgan chodir, atrofda sochilib ketgan buyumlar va guruh a'zolarining izlarini topdi. O'zlari esa chodirdan turli masofalarda o'lib yotardi. Hech kim omon qolmagandi. Bundan tashqari, jasadlar g'alati to'q sariq jigarrang tusga kirib, sochlarining rangi xiralashgan edi. Rasmiy talqinga ko'ra, hodisa noma'lum kuch ta'sirida sodir bo'lgan baxtsiz hodisa sifatida tan olingan. Biroq ko'plab nazariyotchilarning fikriga ko'ra, ko'chki ham, boshqa omillar ham sayyohlarning o'limiga sabab bo'lishi mumkin emas. Shuning uchun ham nazariyotchilar ishonarli bo'lmasa-da, dahshatli taxminlarni ilgari surdilar. Maxfiy qurolni sinab ko'rish va xorijiy razvedka agentlari bilan uchrashdan tortib, mohiyatan noma'lum mavjudotlar hujumigacha. Nima bo'lganda ham, o'sha noxush dovonda aynan nima sodir bo'lgani hozircha noma'lum. Uchinchisi, Bridgewater uchburchagi. Bridgewater uchburchagi Massachusetts janubi-sharqida, Boston janubida joylashgan 518 kvadrat kilometrli maydon. Bu joy Bermud uchburchagi bilan bir qatorda dunyodagi eng sirli va g'ayritabiiy joylardan biri hisoblanadi. Shuningdek, ushbu mintaqa turli xil noma'lum kriptozoologik mavjudotlarning faolligi yuqori bo'lgan hudud deb topilgan. Bridgewater uchburchagi haqida birinchi marta 1970-yillarda guvohlar bu mintaqadagi botqoqliklarda uzun bo'yli, tukli maymunga o'xshash jonzotlarni payqay boshlaganda gapira boshlashgan. Shuningdek, ularning so'zlariga ko'ra, bu yerda yeti, pterodaktillarga o'xshash ulkan qushlar, yirik arvoh itlar va mayib sigirlar buzoqlari bilan yashaydi. Bundan tashqari, Massachusetts shtatidagi Bridgewater uchburchagi nuch faolligi oshgan mintaqa hisoblanadi. Guvohlarning ta'kidlashicha,
Uçarlı kopçalar ve namalum olovli şarlar 18. asır oxiridan beri bu hududda ko'rinish beradi. Xususan 1976 yildagi xabarda ikkita nuch Taunton shahri yaqinidagi 44-chi shossega qanday qo'nganligi tasvirlangan va 1994 yildagi mahalliy politsiya zobiti qizil va markazida oq chiroqli g'alati uchburchak obyekt ko'rganini aytib beradi. Bridgewater uchburchagi ustidagi bulutlar nimasi bilan g'alati-yu, u yerda rostdan ham g'ayrioddiy mavjudotlar yashaydimi? Bu savollar javobsiz. Ammo ba'zi odamlar bu g'alati narsalarning barchasi o'z marosimlari uchun joy sifatida Bridgewater uchburchagini tanlagan iblis kulti a'zolari bilan bog'liq bo'lishi mumkinligini ta'kidlaydilar. 4-chisi, Michigan uchburchagi. Ko'pincha Bermud uchburchagi bilan taqqoslanadigan Michigan uchburchagi Michigan ko'lida joylashgan va 3 shartli cho'qqilar orasidagi maydonni egallaydi. Atlantika mintaqasidagi singari Michigan uchburchagi ham ko'pincha g'alati dengiz va havo halokatlari nuqtasiga aylangan. Ko'lni Green Bay havzasi bilan bog'laydigan bo'g'oz bu borada ayniqsa mashhur. Bu bo'g'oz hatto yashirin ichki bo'ronlar va oldindan yo'nalishini aytib bo'lmaydigan shamollar bilan bog'liq tez-tez sodir bo'ladigan falokatlar tufayli o'lim darvozasi deb ataladi. Eng mashhur falokat 1950 yilda Michigan uchburchagida sodir bo'lgan. O'shanda Northwest Airlines kompaniyasining samolyoti qulab tushgan va hech kim omon qolmagan. Na samolyot va na yo'lovchilar topilmadi. Halokatning aniq sababi aniqlanmagan bo'lsa-da, ko'plab nazariyotchilar bu aniq Michigan uchburchagi siri bilan bog'liqligini ta'kidlashadi. 5-chisi, Janubiy Atlantikadagi anomaliya. Atlantika okeanining janubiy qismida kuchli to'siq keltirib chiqaradigan kosmik nurlanish kamari mavjud. Shuning uchun ko'p yillar davomida ushbu kamar o'tgan hududda g'alati texnik nosozliklar sodir bo'ladi. Kompasning magnitsizlanib qolishidan tortib, xalqaro kosmik stansiyaning buzilishigacha. Bundan tashqari, ushbu kamarni 2019 yil 1-iyunda Air France'ning A330 samolyoti Janubiy Atlantika suvlarida halokatga uchrashda ayblashadi. E'tibor bering, kamarning ta'sir hududida bo'lganida astronavtlar o'z ishlarini to'xtatib turadilar. Chunki anomaliya nafaqat nosozliklarni, balki kuchli bosh og'rig'ini ham keltirib chiqaradi. Nima uchun aksariyati Braziliya hududidan o'tgan bu anomal nurlanish quruqlikda hech qanday muammo tug'dirmaydi-yu, aynan Janubiy Atlantikaning suvlarida ta'siri ortib ketadi. Ayni paytda butun dunyo olimlari bu topishmoqqa javob izlashmoqda. 6-chisi, San Luis vodiysi. San Luis vodiysi Colorado va New Mexico shtatlari o'rtasida joylashgan tog'lar orasidagi chuqurlik. U hudud chorva mollarining ommaviy nobud bo'lgani haqida xabar berilgandan keyin mashhurlashib ketdi. Shunisi e'tiborga loyiqki, kimdir yoki nimadir chorva mollarini jarrohlardek aniqlik bilan operatsiya qilgan. Hayvonlarning qonini to'liq oqizgan va a'zolarini olib tashlagan. Eng qizig'i, bu harakatlar nazariy jihatdan sershovqin bo'lishi kerak edi. Biroq hayvonlarning hayotdan mosvo etayotgandagi shovqinni yaqin atrofda hech kim eshitmagan. Aniq dalillar yo'qligi sababli qoramollarning o'limiga hech qanday rasmiy izoh berilmagan. Mahalliy fermerlarning hech biri shubhali narsa eshitmagan va ulardan biri hatto qirg'in kechasi hech qachon bunday bo'lmaganiga qaramay, 24 soatdan ko'proq qotib uxlaganini aytadi. Bundan tashqari, ko'plab fermerlar kimdir yoki nimadir ularni doimiy ta'qib qilib kuzatayotgandek yoqimsiz tuyg'uni boshdan kechirganliklarini so'zlab berishdi. Ammo ularning hech biri ularni kim yoki nima kuzatib borayotganini aniq tushuntirib bera olmadi. 7-chisi, Point Pleasant. Point Pleasant bu AQShning g'arbiy Virginia shtatida joylashgan va 1967 yilda sodir bo'lgan g'ayrioddiy voqea tufayli mashhur bo'lib ketgan shaharcha. O'sha yilning 15-dekabrida shaharda kumush ko'prik qulab tushdi. Shaharcha aholisi faqat vayronagarchilik o'z-o'zidan hosil bo'lgani bilan emas, balki fojiyadan bir necha soniya oldin ko'prik chetida ulkan kulrang figurani ko'rganlari uchun ham eslab qolishdi. Ularning so'zlariga ko'ra, bu yarim odam, yarim kuya kapalak, bo'yi 2 metrga yaqin, terisi qoramtir, tanasi silindr simon, yelkasida sochlari, qanotlari katta bo'lgan o'ziga xos maxluq edi. Bundan tashqari, barcha guvohlar gipnoz ta'siriga ega bo'lgan ulkan qizil, yonayotgan ko'zlarini qayd etishdi. G'alati mavjudotni kuya odam deb atashgan.
1967 yılının 15. dekabrida onu oxirgi marta ko'rishgan. Biroq bu jonzot avval ham bir necha marta mahalliy aholining ko'ziga ko'ringan. U haqiqatan ham qandaydir yirtqich hayvonmi yoki shunchaki mahalliy aholining tushimi noma'lum. Nima bo'lganda ham hozirda kuya odam shaharchaning o'ziga xos afsonasiga aylangan. U yerda hatto sirli uchuvchi mavjudotning muzeyi va tadqiqot markazi bor. Har yili sentyabr oyida kuya odamning sharafiga festival o'tkaziladi. 2002 yilda ushbu afsona asosidagi badiiy film ekranga chiqqanini ham ta'kidlash joiz. U kuya odam deb nomlanadi va bosh rolni Richard Gir ijro etgan. 8-chisi. Shimoliy Sentinel. Shimoliy Sentinel oroli Hindiston yaqinida joylashgan Bengal ko'rfazidagi Andaman orollaridan biridir. Bu orol butun dunyodagi eng xavfli va sirli orollardan biri hisoblanadi. Buning sababi sirli hodisalar yoki dahshatli yirtqichlar emas, balki mahalliy aholi sentinelliklardir. Orolning tub aholisi dunyodagi eng izolyatsiya qilingan va jangovar xalqlardan biri hisoblanadi. Ular orolda bir necha ming yillar davomida yashab kelmoqdalar va tashqi dunyo bilan aloqalarini deyarli 100% inkor etishadi. Butun tarix davomida faqat bir nechta olimlarga orolga tashrif buyurish va tirik qolish nasib qilgan. Ko'pchiligining omadlari kelmagan va orolga tashrif ularning intihosiga aylangan. Hududning to'liq izolyatsiya qilingani va sentinelliklarni to'g'ridan-to'g'ri o'rganishning iloji yo'qligi Shimoliy Sentinel orolini dunyodagi eng sirli joylardan biriga aylantirdi. 9-chisi. Chavinda. Chavinda Meksikadagi sirli qishloq. Uning aholisi qishloqda yondosh olamga o'tish yo'li borligiga qattiq ishonadi. Eng mashhur anomal holat 1990 yilda qayd etilgan. O'shanda xazina izlovchilar tog' cho'qqisidan tushib kelayotgan chavandozni payqashgan. Garchi jismoniy jihatdan imkonsiz bo'lsa-da, u juda tez yaqinlashib keldi. Odamlar esa qo'rquvdan qochib ketishgan, lekin keyin qaytib kelishdi va ishlashda davom etishdi. Ertasi kuni esa ularning barcha avtomobillari buzilib qoldi. Shundan keyin meksikaliklar qishloqdagi qidiruv ishlaridan voz kechishdi. 10-chisi. 51-chi hudud. Va albatta bu yerda butun dunyodagi eng mashhur maxfiy harbiy baza haqida gapirmasak bo'lmaydi. Nevada janubida joylashgan 51-chi hudud bir necha yillardan beri butun dunyo bo'ylab ko'plab odamlarni qiziqtirmoqda va tashvishga solmoqda. Maxfiyligi sababli bazaning aniq maqsadi noma'lum. Umumiy qabul qilingan talqinga ko'ra, 51-chi hudud aviatsiya va qurol tizimlari sohasida eksperimental sinovlar uchun ishlatiladi. Biroq ko'plab negativ fikrlovchi odamlar va nazariyotchilar bunga qo'shilmaydi. Ularning ta'kidlashicha, 51-chi hudud xodimlari o'zlarining haqiqiy rejalari, vazifalari va ishlarini jamoatchilikdan yashiradilar. Harbiylar va olimlarning 51-chi hududda nima qilishlari haqida bir nechta taxminlar mavjud. Birinchisiga ko'ra, u yerda noma'lum uchar jismlar bilan sinovlar o'tkaziladi va umuman olganda, barcha xodimlar o'zga sayyoraliklar uchun ishlaydi. Ikkinchisiga ko'ra, ba'zida o'ta yangi ayg'oqchi va ko'rinmas samolyotlar modellari ishlab chiqilmoqda. Uchinchisiga ko'ra, ushbu baza yordamida hukumat butun dunyo bo'ylab ob-havoni nazorat qiladi. Qanday bo'lmasin, haqiqat noma'lum. Bu maskanlar qanchalik sirli va xavfli bo'lishiga qaramay, qaysi joylarga tashrif buyurishni xohlashingizni izohlarda yozib qoldiring. Va agar mavzu sizni qiziqtirgan bo'lsa, like bosib, Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Yangi roliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun tashakkur. Ko'rishguncha do'stlar.